Lakalar 25 milyonga baraka bo'lgan sigir mana. Bolasi qulanjin aka katta bo'lib qoldi jonivor. 25 million so'mga baraka o'zi. Sigir bo'yi 135 plus minus. 10 tadan kam sut bermasa kerak. Mana shu sigir. Hamaga assalomu alaykum. Salohiddinov kanalining aziz obunachilari va biz uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorvish ishbozlari, YouTube ishbozlari hammalaringa kun xayrli bo'lsin deb qolamiz. Akalar bugun xudo xolasa bozorni o'rtasidan dehqon akalarimizdan ko'proq ko'rsataman, arzonroq variantidan. Do'stlar, o'zimiz ro'zg'or bo'l sigirlardan ko'proq dehqonlardan ko'rsatishga harakat qilaman. Topilganini. Aka, necha pul oldi bu? 9 million. Bo'g'ozgami? Necha oylik? Bo'g'oz ekan 9 million so'mga baraka bo'ldi. Katta sigir akalar, bir oylikdan o'tgan ekan endi. Akamizni aytishi bo'yicha. 9 million. Do'stlar, biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Qoldanbek Cho'ja ot bozori, chorva bozoridamiz akalar. Ko'ringlarchi, va xolasa ro'zg'orbob sigirlarni sekin-sekin ko'rsatishda davom etamiz. Slaytni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Aka, necha pul baho aytyapsiz bunga? Necha pul so'rayapsiz? Aka, 20 million sotdik, ashtog'iga sotdik mana. Baraka bo'ldi. Ha, xursandchilik bilan mana. Necha pulga baraka bo'ldi? 17 million 600 ming. 17 million 600 mingga barakasini bersin. Bola novozchami? Bola novozchi. Ikkinchi bola 6 kurak. 6 kurak. Sutichi. 6-7-8-tagacha beraveradi endi. Yishiga qara. Yishiga qara va. Zo'r, lekin bozorini bersin. Barakasini bersin. Zo'r bo'lsa. Salohiddin o'zidan xudo xolasa. Mana akalar, mana shu baraka bo'lganidan. Qaysi birini, bunimi? Bolasini olib chiqqan, do'stlar, ko'ringlarchi. Uruqqa qo'yilgan. Uruqqa qo'yilgan. Buni 18 deyapti. 18 kami bor. Kami bor. Hozirgi savdosi 15 million savdo bo'lyapti. Buniga 5-6 suti bor. 15 million savdo bo'lyapti. Ahmadjon, mana qarab turibsizlar. Like bosib qo'yasizlar. Like bosib qo'yasizlar. Hamma bilgan akalaringiz bo'lsa, nomer qoldiraylimi? Ahmadjon, nomerda ayt. Nomerni berasizmi? Ahmadjon, nomer necha? Ishlatmas ekan, tepaveraman. 91 yozing. 91 681 681 0113 0113 ga telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Rahmat, bozorlaringiz bersin. Shunaqa ketdi endi do'stlar. Amaki, necha pul oldi? Baraka bo'ldimi? Endi baraka. Endi necha pul baho so'rayapsiz, amaki? 25 deyapsiz. 25 million kami bor. Bolasi bu qancha? Bolasi bu qancha? Nechinchi bolasi? Qancha suti bor? Ikkinchi bolasi. İkinci bolası. 10 litreden aşık. 10 litreden aşık. Sodası buldu mu? Bunu yaptı. Ne çıkı soradı bunu? 23 soru. 23 soru yaptı. Zorlu. Yani. Nomor kaldırmayınız ha? Yok. Ana dostlar, 23 milyon gibi bir ilgi yok hocam. Ama ikiden nomor alışkı hareket kıldık, vermedi. Hani yani, hakiki dikkanlar bana dostlar. Sigirde boyayan bro 35 tatrafıda. Bro 35 plus minus ki. Nakhalası bana. Akalar hata ve kemçilikler basa elbette mazluptasılar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda katta novoz ekan mana, mena bola shaklida. Buni ko'rsatamiz. Hozir buni ko'rsatishda davom etamiz. Akam, necha pul baho so'rayapsizlar? 24 million. 24 million kami bor. Do'stlar, 24 million. Bola novozcha xudo xolasa. 17 millionga berilgan yo'q. Mana akalar, haqiqiy sutga to'ygan variantidan ekan novozcha ekan bolasi. 17 million so'mga berilgan yo'q ekan. Mashalloh. Nechinchi bolasi, qancha suti bor hozir aka? Nechinchi bolasi? Bolasi ham yuradi. Keralini sog'ladi. Keralini sog'ladi. Nomer qoldiraylimi? Bering nomerni. 93. 93lik 242. 242 1007. 1007 ga telefon qilaverasiz akamizga. Ana. Salohiddinov aka. Salohiddinov. Rahmat, bozoringizni bersin. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Sigirda bo'lgan 130 plus minus akalar, 130 atrofida baholasa. Yaxshi sigir ekan deydi. Mana o'zimizni nechmas. Ana polvonni qaranglar, akam necha pul savdo qildi bularni? Ikkovini. Yana bolami? Yana bo'ldi. Necha pul so'radi bozor? 34 million. 34 millionga bermadingiz. Ana akalar, 34 millionga. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi 7 oylik bo'ldi. Ikkinchisi 7 oylik novvos, mana akalar. Faqat emib yurganmi bu? Keraydi, sog'ladi. 15 litr hozir bizda. Ha? Hozir sotasizmi? Hozir. Necha pul pula? 22 million. Necha pul? 22 million. Nechasini o'zimi, bolasini? Men bolasini o'zim. Ana do'stlar, savdo qilishdimi? Nech pullarda? 17.5. Ha, bolasini o'ziga 17.5. Bu nima parolasi? Angusmi? Keldingizmi? Askan alaka. Salohiddinov aka. Salohiddinov. Ko'ringlar, akalar, yana bolani bitta polvon narsani ko'ringlar, o'ta bit narsa ekan, lekin telefon raqam bermaysizmi aka, qoldiraylimi?
Nomeri vermeysin. Yaz orayı 95 lik. 95 lik. 876. 876. 82 82. 82 82. Rahmat. Bozor izi versin. Bola zor lekin. Bolasiz. Bolasi ish qovoz bo'lganda bormi? Bolasini o'zini 17 yarim so'rabdi bolani o'zini. Bermadi. Bola ham bolada lekin. Haqiqat. Bozorni bersin. Enasi ham yaxshi ekan, eti zo'r ekan enasini. Ko'ringlar-chi. Hozir ham 10 ta 15 ta suti bor ekan, do'stlar. Jonivori. Ana shuni. Lekin suniymi navbat? Oralatib, oralatib ko'rsataveramiz. Ko'ringlar-chi. Salohiddinov. Necha pul? 19 million pul berdi. Savdo qilyapsizmi? Savdo bo'ldi. 19,5 million, ha? 19 million 300 ming berdik, aka. 19 million 300 ming. Do'stlar, 19 million 300 ming savdosi bo'libdi hozirgina, berilgan yo'q ekan. Ko'ringlar-chi. Bolasi novvoscha ekan, jonivor. Do'st, bu nechinchi bolasi siznikimi? 3-chi bolasi, ha? Hozir qancha suti bor? 5 litr suti bor. 5 litr? 5 litr suti bor ekan, do'stlar. Ko'ringlar-chi. Novvoscha katta bo'lib qoldi, novvoscha. Nomer bermaysizmi aka? Qoldiraylik. 99lik. 99 lik 762 762 19 16 19 16 pastyanni bo'ladi, xudo xolasa. Akamizda bo'lar ekan pastyan. Telefon qilaverasizlar, bozoringizni bersin. Xo'sh, xo'sh, mana olasin akalar, olasin ko'ringlarchi. Katta novo, katta sigirlardan ekan, bitta olasidan ekan. Olasidan, bag'da qizil, qizil ham bo'ydor ekan. Aka, necha pul savdo qildi bozor? 24 yarim ga bermadingizmi? Do'stlar, 24 yarim million so'mga. Novvoschami bu? Xonajim. Xonajim, birinchisimi? Birinchisi. Hozir suti sog'layaptimi? 15 ta suti bor ekan. Nomerni bering. Qoldiraylik. 79. Nechili? 90li. 90li, 779. 79.97. 79.97 ga telefon qilaverasizlar, akalar. Katta sigir ekan. Jonivor. Biru 50 plus bo'lsa kerak, bir 50 plus aniq, bir 60 ga ham atrofida, bir 60 ga ham yetib qolishi mumkin. Endi juda ko'p aytmaymiz, kamroq aytsak, 100 ga borsa, ko'proq chiqsa, inshaalloh xursand bo'lib borasizlar. Mana olasini ko'ringlar, keyingina. Olalarini. Salom. Ya assalomu alaykum, domilamiz. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Necha pul baho so'rayapsiz? 27 narx aytyapman. 27 narx aytilyapti, kami bor. Kami bor. Bola novvoscha. Bola novvoscha. Yashang, bola novvoscha zo'r. Nechta sutga hozir? 15 ta toza. 15 ta toza. Necha pul savdo qildi savdosi? 22.700 qildi. 22.700 ga bermadingiz. Inshaalloh, Alloh xolasa. Do'stlar, bolasi novvoscha ekan, 5-6 oy yaxshi boqqan odam bo'lsa, u bolasini o'zidan chiqarib yuborsa bo'ladi inshaalloh. Nomerni ayting bitta. Nomerni ayting uni. 90li 840 840 60.06 60.06 ga telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Bozorni bersin akam. Salomat bo'ling. Bu yerda qo'ymayapsizmi Salohiddinaga? Hurmatli akalar, akalar, keyingi katta sigirni ko'ringlarchi. Zodasi kattasidan so'raganlarga mana. Jonivorni qaranglar. Mana. Aka, necha pul baho so'rayapsiz? 28. 28 kam bo'ldi. Bola novvoscha 28 ekan, do'stlar. Nechta suti bor? 12 ta. 12 ta suti bor. Nechinchi bolasi bu? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Savdosi bo'ldimi? Bo'ldi. Necha pul so'radi bo'lsa? 23 ga berganingiz yo'q. Do'stlar, 23 million so'radi. Nomer berasizmi? Yashat bosmi? Yashat. Bozorni bersin. Mana do'stlar, 23 ga baholasi savdosi bo'ldi. Katta sigir ekan-da. Katta sigir ekan, jonivor. Mana arqalarda. Xo'sh, xo'sh, shunaqa do'stlar. Olasini ko'ringlar-chi, olasidan. Olasi ham katta ekan-a, jicha eti pastroq ekan-da. Eti jicha aroqroq ekan-da. Qora bo'g'ozmi bular? Yo'q, buni siz so'ragan bo'lsangiz 2 oylik. Nargis 2 oylik bo'g'ozi. Necha pul so'radi nargini? 40 million qilishyapti aka. Ikkovinimi? Ikkovini 40 millionga so'radi akalar, berga yo'q ekan. Bunisi qisir, nargisi 2 oylik bo'g'oz. Naq bo'g'oz. Endi qo'yganmi? Ko'rsatganmi? Yo'q, nomer qo'yganmi? Bundan ko'na bo'lgan yo'q. Tekshirilgan yo'q hali? Yo'q, tekshirilgan yo'q. Nomer bermaysizmi?
91lik 018 018 058 058 78 rahmat. Sutu bormi hozir? 20 tadan sutu bor ekan degan. Ha, mana shu sigirlar kela. Mana eti pastroq, mana eti yaxshi ekan jonivor. Mana. Ko'rinib ham turibdi-yu. 20 tadan sutu bor ekan. Bo'ylari bir 45 plus minus akalar. Narkiniki bir 50 chiqsa kerak menimcha. Narki qoraniki katta ekanda jonivor. Xo'sh, ketdi endi mana akalar. Bo'g'oz variantidan adashmasam. Aka bo'g'ozmi bu? 2 oylik bo'g'oz. Nechmi so'radi bu? 18 millionga bermadingiz? 18 million so'rardi akalar bozor. Baholasa. Nomer berasmi? Beraman. Bering nomerni. 94lik 107 06 88. Baholasa yosh ekanda jonivor. Ko'rdinglarchi? Nech pul deyapti buni? Semizligi ham o'rta ekan. Zo'r semirgan. Baholasa. Mana shimol, do'stlar. Endi bo'g'ozlardan ko'rsatayapti. Bo'g'ozlardan bittikta ko'rsatdim akalar. Amaki bo'g'ozmi bular? Nechi bu? 7 oylikdan baholari nechi puldan? Mana 25 ga har doim. Men 30 berasan deyapti. 30 kami bor. Yaxshi, 25 million narginga so'ralib turibdi ekan. Aqdon pen. Bunisigachi bunisiga? Bunisiga 25 kami. 25 bunisiga kami bor ekan. Katta sigirlar ekanda akalar. Katta sigirlar do'stlar. Baholasa mana u semizlik ham zo'r semirib olgan lekin. Hammaga nasib qilsin deb qolamiz mana shunaqa sigirlardan do'stlar. Ko'ringlarchi. Akalar. Smeshinli semental. Semental lekin akalar. Ko'ringlarchi. Toni chicha ochiroq ekanda jonivorni, lekin yaxshi lekin barakasini bersin. Amaki nomer bering, qoldiringlar. Berasizmi nomer, telefon raqam? Yashar pasmi? Yozib qo'ying 407 05 06. 407 05 06. Nechili? 90lik. 90lik, bozorni bersin. Ana. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar tog'aga. Faqat real oladiganlar bo'lsa, mana savdolashib olaverasizlar akalar. 7 oylik bo'g'oz ekan, baholasa. Endi bo'g'ozlardan. Bo'g'oz variantlaridan ko'rsatayapman. Mana yana bo'g'ozlar, do'stlar. Sigir, sigir ekanda lekin. Ko'ringlarchi. Aka, nechi pul so'rayapsiz baho? 25 million. 25 million kami bor. Nechi pul so'da qildi bozor? 20 million. 20 million. Nechi oylik? 8 oylik. 8 oylik. Nechinchi qonun? 3-chisiga. 3-chisiga. Nomer berasizmi? 93lik. 93lik. 996 996 53 73 53 73 mana akalar suti yo'q hozir. Aka tug'adi birodar. Xudo xolasa. Do'stlar ko'ringlarchi. Zo'r lekin bozorni bersin. Do'stlar to'ni chiroyli ekanda. Ko'ringlarchi, sifat kuchli mollardan ekan. Barakasini bersin. Uzoqroqdan ko'rsatib qo'yaman agar to'liqroq kadrda chiqishi uchun albatta. Qo'yilgan nomerlar yetilmoq qilaverasizlar. Bemalol savdolashib, talashib, tortishib. Qolaverasizlar. Sigirlarni zo'rlari chiqadi lekin bozorga borib. Ketdi akalar endi. Bo'g'ozlardan ko'proq imkon qadar. Qorasidan. Voy aka nechmi so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nechmi so'rayapsiz? 16 kami bor deyapti. 16 kami bor. Savdo qildimi? Qildi aka. Nechmi so'radi? 14 million. 14 millionga bermadingiz. Do'stlar 14 million so'm. Nechinchi qorin, necha oylik bo'g'oz? 4-chi qorin. 4-chi qorin. 8 oylik bo'g'oz. Nomer bering. Qoldiraylimi? Yo'q, yo'q. Shartmasa. Rahmat. Bozoringiz bersin. Do'stlar, mana ko'ringlar. Kattasi kerak ekanda, men orqasidan bitta ko'rsatib qo'yaman. Biri 25, biri 30 da atrofida bo'yi. Mana bo'g'ozlar ichiga kirdi go'sha akalar, bo'g'oz, hamma yo'q bo'g'ozlar. Xohlasa bo'g'oz sigirlar. Mana uchun mana ham yaxshi sigir ekan, jonivor. Ko'ringlarchi. Sigirda gullar ekan bu ham. Qora nechmi so'rayapsiz bunga? 19 ming qilib berib ketaman. Sizlarchami? Nima deyapsiz? Siz ketyapsizmi siz? Aka, bo'g'oz yetkazib. Bo'g'ozmi? Nechmi so'rayapsiz aka?
Bunu 7'den 18'ye vermeye ötüke doğduk. 18'ye vermeye yok. Biz 17'ye vermeye dostlar, hazır 17.5 milyon sumga sodası bo'lyapti. Yani sahar boshqacha soda hozirgi naqa 17.5 milyon sumga berilgan yo'q ekan. Aka, nomer qoldiraylim, berasizmi? Telefon raqami 91 lik 117 57 47. Uyda bor. Uyda serob ekan bu akamizda. Qiziq qillar mana. Sodasini qilib olaverasizlar, lekin kattasi kerak ekan joni bor. Zo'r, lekin bozorini bersin. Ana gele. Şimdi oralatıp oralatıp kürsatıp hemen. Nomurlarını bir yasak aldı, röt getirdim. Para ne için baka soruyorsunuz? 16 milyon kamı. 16 milyon kamı bu. Ne için balası, kaç üstü bu? Üçüncü balası, boğaz. Üçüncü karınca boğaz. Ne için aylı? 8 aylı. 8 aylı boğaz. Sodası buldu mu? Ne için soda kaldı? 14'ye vermediniz. Dostlar 14 milyonca soru aldım. Bunun için? 16 kamı var. Sodası ne için soru aldı? 13 milyon 400. Rahmet dostlar, 13 milyon 400 ge. Bunun için yapayım soda kıttı, parasını. İki de sigir, boğaz, bitti adamla. Parı nomer kaldırayım, veresin mi? Veriş. Telefon rakam verin. 94'lik. 94'lik. 062. 062. 2 metre 22. 2 metre 22. Ana, rahmet. Bazar izi versin. Ana gelip, boğaz vereceğim, bak halası. Aka, ne iç pil oldu mu? Aldınız mı? 17. Ne çaylı boğaz aka? 8 aylı. 8 aylı boğaz 17 milyon sum bo'pti mana shu. 4-uncisi yo 5-uncisi bo'lsa kerak. Yana bilmadim do'stlar. Kattasi kerak ekan jonivor. Ko'rdingizmi? Shunaqa 4 yo 5. Shunaqa bilganlar kana kommentariyaga yozaverasizlar. Yaxshi, zo'r sotilib turadi. Amaki, nechi pul bahosi bularni? Nechi puldan so'rayapsiz ularni? 12 qaysini so'radi? Qoranimi? Qorani 12 million sodasi bo'libdi, do'stlar. Mana shu qoraga. Narga olagachi? 14 million 300. Olaga 14 million 300 ga so'raldi, do'stlar. Bu 7 oymi, 8 oymi? Mana 7 oylik ekan qorasi, nargisi 8 oylik ekan, do'stlar. Kuni 1 oy kuni qolgan, xudo xolosa mashina. Mashalloh, hammaga nasib qilsin deb qolamiz, akalar. Tog'a nomer qoldiraylim, berasizmi? Yashatmasmi? Chatlasa. Nomer qoldiraylimi? Berdi. Qo'yib ketamiz-da. YouTube'ga qoldiramiz. Bering, ayting. Men endi YouTube'da chiqmayman. Bo'ldi, bozoringizni bersin, rahmat. Do'stlar, mana tomoshaga bitta ko'rsatib qo'yamiz. Nomerlarni berganlardan albatta qoldiramiz, bermaganlardan faqatgina tomoshaga ko'rsatib qo'yamiz, xolos akalar. Mana sigirlar, xolosa. Mashinalar ham bo'g'oz adashmasdan sotilgan hammasi. Hammasi baraka bo'lgan. Hammaga rahmat deb qolamiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik, iloji.